Ukalar, hammaga assalomu alaykum. Moskva Toshkent, Sankt Peterburg Toshkent yo'nalishi bo'yicha mana avtobuslarimiz посадка da. Kimda kim shunaqangi avtobuslar ketadigan bo'lsa, ekranlarga ishonchli raqamlar qo'yib qo'yamiz. Bemalol qo'ng'iroq qila olasizlar, ukalar. Avtobuslarimizni holatlarini bir qator ko'rsatib o'tamiz, ukalar. Avtobusimiz kelib bitta места dan iborat, ukalar. Dokumentda muammosi bo'lsa, yordam berib olib ketamiz. Akalarimiz sumkalarini joylab, mana ichkarida o'tirishibdi, ukalar. Ichkaridan bir qator обзор qilib yuboramiz, ukalar. Avtobuslarimiz ichki holatlari, konditsioner, зарядное устройство hamma yoq ishlaydi, ukalar. Akaxon, bugun ketyapsizmi, aka? Bugun keldingiz, bugun ketyapsizmi, aka? Avtobuslarimiz yoqdimi, aka? Нормально, zo'r, aka. Vatandoshlarimizga nima deb tavsiya qilasiz, aka? Tavsiya qilamiz, yolg'on emas, chin. Chinga, aka? Ishonaveringlar. Mana, ukalar, o'zinglar ko'rib turganinglardek, Moskva Toshkent, Sankt Peterburg Toshkent. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, ukalar.